Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli görürmenler. Yeni bir katımlık uçuk söhbət programımızı görüşünlerini qarşı alımız. Ben Abdullah Yalqın. Qadirli görürmenlerimiz, hemenler ma'lum bolgandak biz bu programımızda xilma-xil sahalardagi mutaxassislarimizni, siyosatchilarimizni, olimlarimizni taklif qilib, vaqti-vaqtida har xil temalarda suhbat qilib kelyapmiz. Bugunmi albatta tunigun biz e'lonimizda xabarimizda tunigun kunlik xabarimizda bizlarni qayg'uga g'azablantirgan ham için durgan bir hadise davamlıq pat-pat aslida bundaq vaqaliklar bo'lib turdi. Xitoyninki ta'tir tashviqoti, Xitoyning o'zininki vatanimizda to'xtovsiz elib berayotgan bu jinoyatlarni yepish uchun har xil nomda o'maklarni tashkillab o'zining jinoyatini oqlash uchun faoliyatlarni elib beryapti Xitoy. Şunun cümlesinden biz günlük haberimizde vardı. Pakistan'dan bir türküm ölümala cemiyet teşkilat vekilleri qatarlıqlarını Xitoy yeni özünün ta'tir təşviqatını qilish uchun bizning vatanimizga elib borganligini, ziyorat qildirganligi haqidagi xabar bergandik. Biz bu munosabat bilan shu atalmış Pakistan o'limalarining Sharq Turkiston ziyarati va Pakistondagi Uyg'urlar haqida shu yerdagi qarindoshimiz, shu yerda faoliyat qilayotgan Ömer Xan Uyghur efendimini taklif qildik. Pakistan'dan ziyaretimizni qabul qilganligi uchun ko'p rahmat aytamiz aldılar. Rahmat, Allah razı olsun. Qadrli ko'ruvchilarimiz, programmamiz YouTube va Facebook kanallarimiz orqali naq maydondan tarqatilyapti. Ekran oldida chiqib turayotgan nomerimiz shunaqla ijtimoiy fikr vositasidagi aloqa vositalarimiz orqali programmamizga aloqador har qanday fikr taklif bo'lsa, berishinglarni, savollaringlar bo'lsa, so'rashinglarni umid qilamiz. Shunaqla ko'plagan qarindoshlarimizning foydalanish uchun ham bahrlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Albatta, hammalar ma'lum biz bir kun burun yoki shu program bo'lgan kun ise atiganda qildigan programmamizning e'lonini berdik. Bugun e'lonni bermadik chunki Pokistondagi vaziyat bugun bu o'makdagi kishilar atalmış o'limalar va tashkilot vakillari qaytib kelganamdi. Qaytib keldilar chunki bu ziyoratning oldida hatta ziyaretga berishdan bir hafta burun bu ziyaretning gepi chiqqan vaqtida Tashkilotlar birligi raisi o'rdocha bayonot e'lon qilib bularga xat yozgan tamdi. Shu ziyoratda chuqum Sharq Turkiston xalqining yerda turishi, haqiqatni ko'rish kerakligi haqida chaqiriqda bo'lgandi. Ammo afsuski bu ziyoratda Xitoy tarafidan e'lon qilingan masalalar bo'lsin, xabarlar bo'lsin yoki bularning so'zlari bo'lsin, hammasi ta'sirlanganligi, Xitoyning qilayotgan butun bu aldamchilik, nayronbozlikqa butunlay ishonganligi chiqib turadi. Pokistondagi Ömer Xan efendim bo'lsa, ziyorat boshlangandan tortib butunlay ular qarshi chiqqanligi uchun ijtimoiy fikr vositalarida qattiq e'tiroz, norozilik bildirganligi uchun hatto bugun atiganda ham Pokiston soqchilari hatto bu o'limalar, shu tashkilotlar Ömer Xan efendimning ustidan arz qilganligi uchun soqchiga chaqirtildi bugun va atiganda soqchiga mushu haqda savol so'roqqa tortildi ekan. Shunga e'lon berdik, yana Pokiston doiralari darhol bunga aralashib, bugungi suhbatimizni amaldan qoldirayotmiz degan asosda e'lonni bermay tuyuqsiz soat 6da huzuringlarda bo'ldik. Bundan keyin ko'rgan qarindoshlarimizga bu Pokistondagi ahvolning qancha ekanligini bilish uchun buni deyapman. Hurmatli Ömer Xan efendim, hamda albatta siz yillardan buyon faoliyat qilyapsiz. Ve biz Türkiye'ye kelgan vaqtlarda siz bilan qanchalar qatim suhbat o'tkazdik. Bugun bu ziyoratni oldi bilan ziyorat boshlangan hamon albatta siz Pokistondagi ijtimoiy fikr vositalaridan bularga e'tiroz bildirdingiz. Bu ziyorat o'miki oldi bilan shuni bilmoqchiman. Ziyorat o'miki albatta biz xabarimizni tunugun berdik. Pokiston axborotlarida bularning og'zidan chiqqan shu atalmış hammasining ismini tilga olishning hojati yo'q. Tunugun xabarimizni tafsilay berdik. Aşağıdaki ziyaret katnaşkan bu ölüme bulamdı, teşkilat rehberleri bulamdı. Bula sözlerde nime dedi, Pakistan akbaratlarında nime de çıktı ya. Bizden vatandaki kişinin emmesi hatırlayacağım yaşavatı da bir yerde Pakistan'daki Müslümanların kaymuktırış için hassi koştum. Kançık hassi koştu bula. Bulanın sözleri kanda oldu. Siz kanda reddiye kayıtırdınız bulağa? Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu xabarni topgandan keyin darhol Muhammad Israr Madani degan bu ummatni apagan bolanın ismi Muhammad Israr Madani shuga telefon alib. Ağandan keyin men bularga hamsa ahvolni vatandagi ahvolni uqtirdim. Uqtirgandan keyin bular
men bana vakt bırakla men köşep sırasında bile vatanındaki ahvalına sırada direy sila basanla faydası yok. Biz Uygurlara ya biz Müslümanlara bir faydası yok. Müslüman burun nice Uygur ulemalar dünyadan Uygur aşağı bağdı. Bağdaki bizge bir faydası bir masa çıkmadı degen mine bile köşanla dedim. Bu makul dedi. 2-3 gündeki yine haber kılıp yak biznik işte vakt yok ama biz ulemalar maslahat kılvetmez. Biz dünyada hamd yadın haber aldık. Uygur'daki ahvalını biz bulmaz. Siz hatırlayan bulan inşallah biz aşağıya bilip Uygurlara her ahvalını biz görmez. Ben bulaga dedim. Aşağı bağın dikin bizniki cık mescid Xotan'da bolsa, Kaşgar'da, Yarkan'da mescid şehit kılındı. Kur'an başında qoğala bu muvadı da siz ben sizge yol köktey bizniki tuqqanlar baş şu tuqqanlarga men adresini beray aşağı berip bilan bir köş ahval bilodu. Agar sizlar hukumatniki işi bilan masala hukumat sizlarga o'zidagi yer köktüdü. Bizga farsi bo'lmaydi degandan yak biz o'zim yol mo'ngatmaz. Biz o'zim qilmaz inşallah hozir bular biz kelgandan keyin biz siz bilan ko'shman dedi. Xapamanglar biz köşüme doktorda kelgandaki biz köşüme sizge bir yaxshi xabar berme degandan bir xush boldik. Alhamdulillah bu mishariga Cemaat İslami bolsa ulama konserindeki başlaqa bu 8 ulama misharidan bargandan keyin biz xush boldik ki bu inşallah bir neticelik bir iş boldu. Hamda bular dünyanın içinde burun hiç kim bilmaydi. Hazır medyalarda, Pakistanlarda her yerde bu xabar var. Bu biz anladık, biz xush boldik ki bu bizga yaxshilik qildi degandan bular ketdi. Bizga bağırdık bizga Sharqiy Turkistonga bağırırken bular hamsi burun bizniki Qashqardagi ulamalar bilan ko'chib, mashina imom bilan ko'chgandan keyin darhol shu bular Facebook'a video soldi bular. Men darhol telefon qilib bularga bir savol qildim. Kundoq ahval degan, bugun biz keldik, alhamdulillah yaxshi bo'lyapti, biz ko'ryapmiz, Uyg'urlar bilan ko'shyapmiz, siz hozirjan bilan dedi. Telefonni bilan so'rab turibdik biz. Ma'qul edi. Xabar olsak, men savol qildim. Men savol qilsam, men qala bu biz siz hech kimni so'rmay, bu Qashqardagi bu mollamniki saqal yo'q. Saqal bo'lmagandan keyin buni bir so'rab baqan ki bu nima? Bu sakal yok, nimeshga sakal chirvatda bizniki biz musulmonniki mullamniki saqali bo'ldi degandan keyin bular menga haqalidi. Menga achiqladi telefonda. Misrda mullamni ko'rdingmi? Turkiyadagi mullamni ko'rdinglarmi? Yo'q, saqal hech kimniki. Bir şey bo'lmasa biqadi gap qilmanglar menga achiqladi. Shu vaqtda mena gap achig'im keldi. Men gapni jiq qilmay men to'xtatdim. Men hini ko'rlar bu nima qiladi. Qashqarga bordi. Qashqardan keyin bular video chiqarib aşağıdaki bular aşağı ketdi. Aqsuga bordi. Aqsu borgandan keyin bizniki gap ochiq chiqdi. Aqsuga borgandan keyin bular sharam qilmay, besharamlar bular nima demaskamda saqal qo'yib, mo'lla bo'lib, yalqin gap qilgan achig'im kelib menga. Bular Aqsuga borgandan keyin bular aşağıga borib, Aqsuniki mishda biz ko'rdik. Mishada 150 cemaat Uyg'urlar Xansu Tungalar emas, Uyg'urlar mal o'qidi, nihoyat yaxshi yashayotdi. Kona bilasa Uyg'urlar Xitoy yo'q mishada. Uyg'urlar yaxshi yashayotdi. O mishada Qur'onga dars beryotdi bu masjidda ichida. Ajdaki ta'lim beryotdi, hadis o'qiyotdi. 300 dan ortiq Uyg'urlar har juma nima o'qiyotdi mishada degandiki bizning shu vaqt achig'im kelib, yana telefon oldim. Men dedim o beshalam Xudoga qo'rqinglar. Astagfar o'qinglar. Siz musulmon emassiz. Bunda gap qilganlar, nimishga dunyoga yolg'on gap qildinglar desamlar, shu vaqtda menga shu sizlarniki menga turist menga kelar. Hamsa Uyg'urlarniki. Biz sizlarga gap qilmaymiz. Bunda baqa gap qilmanglar degandan keyin biz shu vaqtda biz mishada medialarga chiqib, Facebooklarga chiqib, biz bularga xafa bo'ldik. Ya bu bizdeki yaxshi ish qilmadi. Bularga bizga Uyg'urlarga jiq aziyat berdi bular. Biz bir shirminda bo'lib ketdik. Bu ulamaga ishini biz yo'lga solsak bizga yardım qilmadi. Bizga bu xatoyini yaxshi derdi. Men shu savol qo'ydim. Men sizga bularga dedim, sizlar xatoyini ko'rmay, sizlar uzab bizga chiqinglar. Biz ko'rdik, Uyg'urlar bilan ko'chdik, Uyg'urlarga saqallar bor ekan, normal o'qiyotdi, yaxshi yashayotdi degandan keyin bu ulamaniki bu bilan kelib bizga biz nima demasam da biz afsusladik hamda dunyoda har Uyg'urlar bularga lard o'qidi,
Hatta ki Pakistan'da bir lanet okudu bulaga. Jack haklamaga telefon kıldı da bir yakışın bir mutlu dedi. Hı. Müşah bağın vaktida müşah bir çok ulema bilen. Çok ulema Tarık Cemil sahab, Mufti Taqi Osmani sahab, aslında ki Ravan merkezindeki bir çok ulema bu şöyle bir telefon kılıp buradaki ahval degan. Bulaga telefon kıldı. Aşağı bağındaki bu çok iş bu. Biz siz ne diyorsanlar Pakistan hükümet, Pakistan'daki halk bu seneye gelip ağlıyordu. Bu yas yaptılar degandikin yok hakta cam bulanlar yas yaptılar bula ulemalar bile telefon kıldı. Pakistan'daki içinde ulemalar Yemen emez, menet emez. Bu içinde münafık bu hükümetdeki bola, bu hükümetdeki boğandakin bu hükümet içirpeydi. Bula pul tilaydı bula. Manga diken hazır ne bir gap kılsam ben Japonya'ya bardım, Amerika'ya bardım, bula hemse manga protokol bürütüdü. Hatay besen ne buldu? Ben dedim siz Amerika'ya ya Japonya'ya ya Tayland'a bağın vaktida siz özünün işi bile bağın. Bu silah Pakistan'da bir vakalatan Uygur'un ahval köküne bağdınlar aşağıya. Desem bas şu azaki bola nima kelda bir şikayet kıldı bu Pakistan sakçı idaralığına. Bu biz bolamla tilavatı do, bu bolamla Yaman deravatı do degenken sakçı bizden keçide begen basam sakçının başlak yokken ertesi saat 10'da vakt badamdı. Ertesi saat 10'da ben çıkmak için inşallah. Hakikaten bir resmi ictimai fikir vasıtırda olsa ben bulavla alakalaşıp durup resmi robro bir halkımız için, hakikat için can hıfsız desek buludu elbette. Bu İslamabad'daki bir çoğun mullam Lal Masjid demez, çoğun mullam hem de çoğun ismi Abdülaziz degen. Şunu bile ben tunumu köşep, bu ağams ahvalizm, şu adamı kırıda yaş akıp, bu yaman bulup da, buramın da kımısı buldu. Dünya követi de, burada nime dese Pakistan hükümetine... Siz şu yukarıda diğerlerinizde ulağı telefon kıp dediniz mi ya ki ictimai fikir vasıtırdaki şularınki çıkargan resimleri? Ben telefon bir kıldım, bir messenger'dan kıp duruyortumuz. Aşağıdaki ben Facebook'larda yazıyordum bulağa. Şu haberlerin astığa inkas şekilde yazıyorsunuz. Hazır tabi herim saat bu bana tillep beni gruptan bırak kılbata bu azim bulamla. Gruptan çeklep kıptım siz ne? Çaklap kadar ama ben kösem hamse gap hamse usul kapto hiç kimi yok yani. Ben zaman gap kıma tillemedim ben. O hep bulamla ulumala o Huda'da kokanla cehennemde kokanla o bu seninki beyan seninki bir gap bu dünyada aşkay oldu demiş ki sıra mullam bir uşne o Pakistan'daki 80 persen halkla dindarla halkla. Size gapın 80%. Şu uçvatta biz ne çıkvatta biz grupta çiğdi. Ne şikayet kıldı ki takım da atabasık saçaka barmaz ne şikayet kıldı ki. Yani bu şu yukarı şu ömektiki şu alimler o bu diyenler sizin ustunuzdan bizni bak ayıplab ketdi deb saqchiga shikoyat qilibdi. Ha bu bizdeki Pakistan'daki alimler mullamaga tilab turdi ekan bular. Ha. Bu Pakistan alimlar tilasoqdi. Ben tilamadim. Ben ulamalarga qadr qilman. Ben o'zim bir Qur'on hafiz. Ben Qur'on hafiz qildim. Ben bir musulmon. Ben ulama tilamayman. Meniki iliqan hajim ulama, meniki cho'ng kichik inim ulama. Lekin ben bundoq badbaxt munofiq qilsam bu tilaman bularni. Mishga borib soqol qo'yib, oq soqol qo'yib, aşağı borib Xitoyni damlab qilgan ekan. Bu biz menga savol. Shunga javob bersin. Xo'sh. Aşağı bada bizniki ish bada biz Uyg'urlar ahvoli ko'rgan degan tomosha qilib bormadinglar. Tomosha qilib, resim tortib, Xitoy bilan qilib bundoq resim chiqmasa biz nima yaxshi gap qilmaymiz bularga. Men shu gap qildim. Endi ata bo'lmasa nima bo'ldi bizdan billah. Allah asan qilsin ishingizda ish qilib hamda atiganda chaqirib to'qargandamda ish. Hamda bular hamda hozir shu aşağıda bo'lsin, hozir qaytib kelgandan keyin bo'lsin, bugun qaytib keldi dedingiz bular hamda Pokistonga. Bularningki so'zlari, bayonotlari bizning vatan to'g'risida. Butunlay shu Xitoyni maqtash bilan bo'lyapti yani. Ya bir çoğun gap kıldığımını bile bu adam ben hayran kaldım bu Müslümanlara, Pakistan'da bu ulamalara. Bana dedi ki siz mişke yaşamayısınız Hatay. Ben dedim o kafir, zalim, komünist biz Müslüman. Sıra Pakistan dünyada veranlar. Veran bırakıtırlar hamsa Uygurlar. Dünyada her yerde ben veran sıra. Hatay'na yakışıdı sanlar.
Sizlarga fatsa bo'ldi, Xitoyga yaxshi diringlar degan. Bunday gap qiladi meni bilan bular. Bunday cho'ng gap nima? Yani nimiş kıbırlı Xitay bilen yaşamaysıldırım da? Xitoyni bilan yashanglar. Dunyo sizlardan siz amda nima demas Uyg'urchada bu dunyo sizga yaxshi ko'maydi. Har dunyoni Turkiyaga borsanglar, Amerikaga borsanglar, shuni gapni anglasanglar, shuniga yordam so'rab bunda o'zining vataning bor shu Xitoy bilan yashanglar, bunday deradi bular bizlar. Menga deydi. Ya. Bu bunday gapimda. Elbette bu ağızdan çıkan her bir söz Bular sözünün bu hesabını bulamlar dünya ve pul ahirette bir elbette. hukumat ishlaydi. Hukumat ishlaganga bularga pul berdi. Xitoyga bag'adan keyin bularga o'sha tomoq yemek tipilmaydi, tomoq aşağı bag'adan keyin biz angladik, bekimda angladim deb yaz kabi yalg'ama aşağı bırak aroq ichib turib mullam chitirib qopdi. Bu bekimni angladik biz. Vallahi ben kömüdük bir bala manga urumchida telefonga manga dedi. Bishan mullam dok o'ynatdi dedi. Bas kömüdür lekin bu mullamlarga $1000 basa, $100 basa satıldı bular. Ya Rabbim ya. Allah perverdigarım ya. Bu nimdige içine bir şey ya bu. Tövbe ya Rabbim. Ben bularga shuni sat qildim. Men degan sizlar jahannamlikka bir hadis baya bu ulamalar, yomon ulamalar jahannamlikka indan dedi onda ot. Sizlar jahannamlikka ot bunday bir gap qilib bular bilan qildim. Şu manga bular tillab biz buldum. Bu bunday bir yomon gap qildim men bularga qo'rqitdim. Bunda musulmonlar bunday gap qilmanglar degan bir falsa bo'lmadi. Bizga jiq zan bo'ldi. Dunyoning ichida, Pokiston ichida jiq ulamalar, jiq xalqlar buni gapni anglaydi. Bizni gap anglamaydi. Nishga bizda propaganda yo'q. Bizda media yo'q. Biz yolg'iz nima qilaylik? Yo'q qiladi. Kelsa shu qilyapmiz biz hozir. Lekin hamda shu Facebooklarda ya Twitterda shu ish qilaymiz. Yine bizda media bo'lmagan ekan, o'shani xalqni o'zib turib tatqalajak vaqt ketadi. Doğru. Dinozga Sharq Turkiston xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligining bayonot e'lon qilgandi bu ziyoratdan burun e'lon qilib ham tunugunki bu bularninki safsatlarga qarshimi tunugun norozilik bildirib yana bayonot e'lon qildi. Hamda bu sizningki masalan Pokistondagi diningizdagi 80% kishi xalq u yerda dindor dedingiz hamda musulmon. Bu yerdeki bularning mushu safsatalarga musulmonlar butun dunyoda masalan albatta Pokiston xalqimi qo'lda telefon bo'lsa, Uyg'ur xalqining nimani ko'rayotganligini telefon internet kirsa hammani ko'ralaydi hamda har xil shaklda. Buni ko'rayotgan bir vaziyatda xalq u yerda u o'limalarning bu atalmish o'limalarningki safsatalarga qanday raddiya beryotdi. Voy rostmi shu Xitoy zulm solmaydigan bularga deyotamdi yoki xalq uning ostiga nurg'un inkoslarni yozib masalan u o'limalardan norozi Ya müşahede çok mullamlar beyanat bada bular. Beyanat berganiga bir kitim birken. İşkitim Xitoy konsulxona bu Pokistonning istiqboliga telefon qilsa bular beyan bermaygan. Pokistonning ichida müşahede gap qildigan o'limalar to'sildi yani. To'sildi. Gap qilmaydi. Qildi. Duo qildi. Lekin ashkay menda bir kitim ish kitim qilmaydi. Qo'rqdi. Agarchi men sizga gap qilay, bu dunyoning ichida hammasi cho'ng nimash Pokistonda bo'ladi. Kashmir bo'lsa, Falastin bo'lsa, Iroq bo'lsa, Somaliya bo'lsa, nerede biz Fransada Qur'on ko'kitida hammasi cho'ng nimash Pokistonda bo'ladi. Nimashqa buni Kanada hech kim yo'q. Bu hamda bizniki bu mullamniki bu hamda men sizga deylik bu Jamoat Islomiy 2010da sitildi Xitoy oldida. Ashkay Xitoyga setildi. Setildi. Ashkay. Hamsa o'zi dedi bular. Biz majbur. Pokistondagi ichida biz majbur dedi. Lekin Mullo Fazlur Rahman deganmish Pokistonga cho'ng ulamo siyosiy bir telefon qilsa 1 million 1 soat chiqadi odamlar chiqadi. Bu Xitoy nima qildi? Hamsa bu mullo sitib oldi. Bu mulloni sitib olib 2011-12da sitib olib bularni bu CPAC nima Yipak nima CPACni urduda biz. CPAC yo'l yasatdi ya. Ha Yipak yo'l bir balvoq bir yo'l. Yipak yo'l. Shuniga sizga bir boshqa qilyapmiz. Sizniki direktor hammasini burun CPACniga qo'l qo'ygan vaqtda bu mullamlar qo'l qo'ygan.
Amda bu mullamga pul berdi. Qo'l qo'ygandan keyin bu sen cho'ngsi degandan keyin bu xatoyini yaxshi deb bizniki buni almadi. Agar bu mullam bizniki yo'l to'smasa, Allah bir şeyde Pakistan içinde bir maç çok maç çıkmadı tabii o bir şeyde. Bir şey haklar buludu. Doğru. Lekin mullamlar çıkmasa, halk çıkmayken yılgız kim çıkıyordu? Mullam çıksa bu mullam Allah hidayet versin. Bu mullam bizde tarafı kalsa bir şeyde Pakistan içinde hatta bir turamaydı. Estağfirullah. Pakistan'daki halklar yaman halklar. Din hatırı. Lekin bir şey halk ne kadar haber vermedi. Agar bu uzamdaki mullamı sorsa bu mullam yaxshi to'qimlar Pokiston ekan, anda qazba deb buni alda kana kirdi. To'g'ri, to'g'ri. Haqiqatan. Malaninki safsatlarga ijtimoiy uchur vositada Pokiston xalqi qanday inkas qaytiryotdi? Mesela Ya, siz, manga hali- siz astığı, siz mi inkas kıldınız ya, siz mesela akın dediniz, bu asli ahval mandaq diye bu sizler demiş kömesli dep. Mesela sizin inkaslarınızga, bularning safsatlarının inkas ayatdagi xabarlarga nima deb inkas qaytiryotdi xalq? Hozir juda necha manga o haqlar mesela tilda. Ha. O bular haqlar bu sitilda bular mullamlar bir sharminda biz bunda bakıp qildi bular. Hamsa bir manga yaman demedi. Hamsa yaxshi dedi manga. Bu mullamlar yaman qildi, siz yaxshi qilding dedi. To'g'ri, to'g'ri. Pakistan'daki magzara. Biz Pakistan yaşayotimiz hozir. Ha. Allah valla bizga hech bir şey yok. Yaxshi yaşayotmiz. Pakistan'da müşahedeki Pakistan yerler haqida biz Pakistan yaxshi yaşayotimiz. Erkin. Lekin Xitoydagi tarafda bir to'siq bizga hech bir emas. Hamda ben Xitoy taraf Xitoyni yomon deyman, zulm bo'lyapti degandan keyin menga istiqbol adam xavfsiz qildi. Biz Pakistan bizga Uyg'urlarga xalqlar gap qilmaydi. Yaxshi ko'rdi bizni. Allah. Bu siz devamlı bizningki vatanda bo'layotgan bu Xitoyning jinoyatlarini davomli anlatıp so'zlab turganligingiz uchun ijtimoiy uchur vositadami? Bu yaqinda sizni tutib ketib u yerda yetib chiqqanligingiz haqida ma'lumotimiz bo'ldi. Azroq programning sirtida paranglashdik. Bu masalani biroz tafsilotini o'qigan bo'lsak. Ya mendoke az Xitoydan bir kim kelsa cho'ng bir kelsa meni so'ladi bular. Hozirmi? Hozirmi shu? Bu meni uydan oldi soqchi qolib turdi. Yoki meni tarash qilib qo'ymadi. Bu ish bor, bu normal. To'g'ri bular meni tushirib olib ketib, 9 kun meni bular meni potom tuvanda ustunda bishim tilar bunda uyda bo'lajak meni urib bu ya hozir bir yaxshi qilmayman. Bular Tutgan SPM'da yani? İsim kedi, putam tuvanda bishim tuvanda. Putam üstünde bishim tuvanda. To bular şu vaqtda Qachon bo'ldi bu ish qachon? 17'de. İşkama 17 cho'ng bunga chiqqan vaqtda. İşkama 17'de. Xo'sh, xo'sh. Şu vaqtda mishada mundok mashina bilan keldi. Men cho'ng terrorist hamda Usama bin Laden de bir çok terörist men. Umar bayağı şurada bir terörist nice 15-20 maşin video bunda ba. Video harbi içinde ba, sakçı ba, aşağıdaki bir şeyde istikbali adamlar maşin bunda çıktı öpkette mena ki müşahçı terörist mena çıktı. Bunda bulamına kıldı. Kılıç sorulgandan keyin şu bir saval. Xitoyni yomon demang. Men dedim Xitoyni yaxshi dermayman. Meni vatanda zulm qildi bular. Meni vatanda biz cho'ngda 9 kunda jak gap bo'ldi. Lekin meni chiqqan vaqtida bular, hamda men oxir vaqtida men jak kasal bo'lib, men shakar kasalman. Bo'lgandan keyin meni qon qism bor. Çok buzilib ketib, bular oxirida meni 9 modda menga qo'l qo'ydi. Xitoy qo'zg'alib bormaysiz. Bir şeyde beyanat e'lon qilmaysiz. Nima chiqmaysa, 9 modda bilan qo'l qo'ydirib, ashtadan keyin bular menga tashiyotgan. Men necha kun bunda menga mayman, vaqt doktorga siqilganman. Shu ahvolda biz bo'lyapmiz. Bu oddiy narsa bu hozir bizga. Lekin men inshaalloh taala Xudoyim menga men Pokistondagi bu vatan davona Xitoydagi bo'lgan zulmlar, Pokiston ichida bo'lgan zulmlar, bizni Uyg'urlarga zulmlar, men ovoz bo'lib turibman, men qilaman inshaalloh, men qilib turaman. Men yenmayman inshaalloh. Agar meni bular o'ldirsa, men shahid bo'lmayman inshaalloh. Men Allohga surxurib bo'laman. Agar men bu bilan juda qilib turaman. İnşallah ben kendi gelmeyim. Bu meniki niyetim.
Allah qadamınızı müstehkem qılsın. Hakikaten siz yani bir hesapda aldığın hesapda desek buldu yani en xatarlik halıqını qılalaydigan ne qanun hiçbir narsa perva qılmasdan qılalaydigan Xitayning kuchi Buni ta'sirisi intayin Pokiston yuqori hukumat bo'lgan. Hatto hozir bu so'zlardan Xitoy bu Pokiston Xitoyning orqa ho'ylisib qolibdi hozir Allah burun yani. ben size bir misalini belirteyim. Heh, Biz kurbanlık kılmaz. Müşahede 400-500 Uygurlar var müşahede. xo'sh. Kurbanlık kılık elhamdülillah bunu öyle biz yaxşı goş vermez. Kurada kâgan yardım. Türkiye'den elhamdülillah Uygur kurultaydan aslında iken bizdeki dostumuz var şu bize öğret vergen iken bu yıl biz 400-500 kurbanlık kıldık elhamdülillah. Çok kurbanlık kıldık. Gilgit'te bir kılmaz. Gilgit'te bir 150'den çok ayrı var. Gilgit. Gilgit'te biz Arapista gapni alsak, Gilgit'te aşağıda münafıklar var Uygurlar. Bize Pakistanlık idarelik adamız bizne av kımıvadı da. Hatay kımıvadı da. Bizge ziyar kılanırken bizne içinde münafıklar. Uygurlar. Hatay'a işlik bakan münafıklar. Bu bizge yaman. Bizge bula yol tutsaydı. Biz iş kılsak bir hukumat iltimas kılıp hapsi kılgan bula birlam hapsi iş büzürdü binege. Aşağıda goş besok haklardan Uygurlardan kısım yaptı. Uygur kulüplerden onları goş bedemi aldırma almadığını derim. Bu ahval bu Gilgit'te oldu. Haklar korkab biz goş almayla asu bizni kısım elken degen. Bu Uygurlar aşağıda bir yardım kılsak ya bulara bir Ramazan yardım kılsak bir işte yardım kılsak biznike yardım kabul kılmadı korkab. Lekin elhamdülillah yine biz kurbanlık kıldık Gilgit'te. O kılıp turlatımız. Lekin aşkay haklar bizlerden kemerken. Bizne kasım aldı bola kim? Bola Aksiyaniz Association dediğimiz Aksiyaniz Xitay'niki bir idare bağımda. Umur Uygur Vakfı'nın içinde bola 3 idare kılındı. Aksiyaniz Overseas Foundation, All Pakistan Overseas Foundation. Bu 3 foundation meni kendi çıkıvalı kalır bola. Maka iş kadar koymadı. Sizga kirishib oldi yani. Sizning ishingiz sizni Tabii, faoliyat ben- qilg'izmaslik uchun. Ha, Biz siz hamda Turkiyaga bulara- kelgan vaqtingizda bu Xitoyga setilib ketgan bu maxluqlar haqida suhbat qildik-ku deymiz siz Turkiyaga kelgan vaqtingizda. Biz studiyada qilgandik yani. Hatto bularning suratlarini chiqarib qilganligim esimda bor. Demak, yani bular hozirgacha yani shu kuchli harakatini qilyapti-da Xitoyga. Hoca hazır bulaga Xitay milyon bir biladi do. Xitayda pul jag'imda. Bulaga pulni berib bulaga mishada kim Uyg'ur menga yordam qilsa, meni billah mangsa, meni vaqtim bilan ishlasa, buga pul berib bula, para berib para ammosa qo'rqdi do. Shu bilan menga ish qilganlar misha bilan olmagan, misha kelmaydi mishada. Ya biz Xitay konsulxona bizni xaposa, Pokiston hukumat bizni xaposa, biz naga boramiz, bizni kelini kim bor? Dedi misha Uyg'ur ashqay bizni birlik bir yardım bir iş olsa kelmagan bula. Ya hakikaten için iş ya. Siz Rawalpindi dedi o? Ama Rawalpindi İslamabad'ın bir yanda. İslamabad? Rawalpindi. Bu rayonda, İslamabad Rawalpindi bir. bu rayonda yanda. mesela bu rayonda 300-400 aile Uygur var mı bu yerda? Bak. Çünkü aile bak. Yo'qlar bak. Bu yerdagi xalqning ahvoli shu xalqimizning bu yerdagi. Pokistondagi bular qanday inkas bildiryapti mesela mushu qatimqi bu ziyoratdagi mush safsatlarga bular qanday hammasi mencha ko'pinchisi Pokiston fuqarosi-ku hammasi. Ha Pakistan fuqarosi chiq. Asbat bamda lekin Pakistan fuqarosi. Bular mesela sizga o'xshash sizning orqangizda turib mesela sizga o'xshab ular inkas qaytirib, raddiya qaytirib, o'zining degan gapini bir qila olayotamdi yoki qanday qilyapti bular mesela? Ya abdam qala bir atagan men shu seni bilan gap qilgan ekan men yaqin Uyg'urlarga do'stlar telefon qilib kelinglar meniki intervyu bor bila oltima desam yo'q biz seni bilan nima bo'lyotdi seni o'rnatyapti seni kutyapti biz baqaga naga bormas biz tomoq emasmi yo so'lqa chemasmi deb qo'rqdi bular ajoyib qo'rqdi bular lekin bak yaxshi Uyg'urlar bor bizniki ko'chibdi jig'laydi Jig'niga to'qina bor turmadi hamda bildi hamza ahvolni lekin ashqay tilag'a chiqib bizni billar qilmagan qo'rqdi Bu ahvolni hamda bu yani siz hamda abay program diye o'z vaqtini qilgan to'qamdi. Yana hamma shu hozir Xitoy o'ziniki hatto maktablar bo'lsin, hatto sizningki bu hozir qilmish Umar Uyg'ur vaqfini ismi qolgan, yani ismi va
jismi yo'q, amaliy bir xizmat qilolmaydigan holatga akab qo'ydi dedingiz hamda. Buni siz bu vaqfni qanchalik ishlatyapsiz hozir masalan, bir faol bir mesela aşağıdaki sizin etrafınızdaki Uygurların ballarını mesela okutish olsun, Uygur tilimizni saqlab qolish masalasi olsun. Bunu qilalayotamsiz yoki butunlay shu Uygurlarni Xitoyning maktabiga, Xitoy saqlan maktablarga ballarni beradigan ahvolda hamda. Mundoka men burun bir maktab sağın, maktabda ichida 100-150 balani akagan o'quvchilar. Alhamdulillah shu vaqtda bir yaxshi balar Uyg'urcha o'rgatib, o'zimning madaniyatga ko'kitib bo'lana bir yana men ijarga ish boshlagan. Boshlagan vaqtida shu vaqtda Xitoy bizga bism salab Pokiston hukumat bism salab Uyg'urlarga bism salab bizning shu maktabni taqdim. Bizning maktabda oldida bir cho'ng maktab solib oldi hozir. Cho'ng maktablar ichida bu Uyg'urlar bu yalib Uyg'urlarga dediki biz sizlarga mishada Uyg'urcha o'qitamiz. Bu ummar terrorchi hamda bu mishada siz bu Turkistonning gap qilgan bo'la. Siz bu maktab bizlar chiqoting desa mishada bizlar chiqmadi. Chiqmagandan keyin bular mishada nima saqchi kelib bizniki maktablar kompyuterlarni hamsi tundib o'tirgandan keyin shu vaqtida mishada Uyg'urlar bilan qo'rqib maktabga kirmaydi. Ve Xitoy dediki biz maktab ochib berasizlarga shu yerda Uyg'urcha o'qitamiz. Menga Uyg'urlar dedi nima qilma degandan keyin men hamda bularga dedimki hamda majburiyat bor agar bizniki Uyg'ur tilimiz saqlab qolsa bularni o'qitinglar. Xitoy bo'lsa ne bo'lsa Uyg'urcha degandan keyin mishaliki biz necha 100 bola aşağıga bordi maktabga. Hozircha bularga Uyg'urcha dars bermaydi, Xitoycha beradi. Xitoy saqlan maktabda. Xitoy sağlamada Xitoy misal bilan o'qimasa anti nima siz bu Xitoyniki anti Xitoyga qarshi bo'lgan bo'lsa, anti China Xitoyga qarshi. Xitoyga qarshi, Pokistonga qarshi. Yani bolalarni bu maktabga bermasa Xitoyga qarshi bo'lgan tamg'a urildi uning. Qarshi bo'ldi, qarshi bo'ldi. Shundan keyin bular o'yin o'ynadi. Biz shu misal Uyg'urlarga nasihat qildikki, o'ziniki dokumentlar bularga bermanglar. Bu yaxshi bo'lmaydi desam, bular o'ziniga dokument bergandan keyin bu hamsa bu ismi nima, vatandan ne chiqqan, Qashqarda kelganmi, yaqinda kelganmi, hamsini bir Uyg'urlarga hamma yozib, bu Xitoy bular olib oldi hozir. Bu shaydik Uyg'urlar hozir qo'rqadi. Hozir qo'rqadi-ki, bizniki hamsa narsa bo'lib ketdi. Bular kim qildi? Bu Aksiyoniz Foundationniki bu Nasirxon, Azimjon, Qayyum Abdushukur, bular mishal Uyg'urlarga g'allab qo'rqitib hamsaniki avul nima yezib qaldimda. Hozir mishal Uyg'urlar qo'rqitdi. Agarchi bu ipak yo'l bo'lib qolsa, ya yana bir gap bo'lsa, bizlar tutolmasa deb hozir mishal Uyg'urlar hozir qo'rqitdi. Hamsaniki bir-bir adamlik ahvolacha Xitoyga berdi bular. Shu madrasa maktabniki ismi, maktabning ichiga nimalar shuncha demas nima ID card deyiladi. Kimlik. Şu hamsini yozib kimlikni apara bular. Hamsi xotini kimlik, bolani kimlik, uni kimlik, hamsi apag'idagi hamsi yozib bular uyda o'tirib yozib, hamsi jadvalni to'lab Xitoyga berdi. Xitoy qo'shinxonadan bu Pokiston hisoblanadi keldi. Menga Pokiston hisoblanadi kichirdi. Kichirgandan keyin bu nima? Nima ishga berdinglar Xitoyga degandan keyin hayron qoldik. Shu vaqtda Uyg'urlar dedim, voy nima yomon ish qilyapsizlar bu hamsa ish Pokiston istiqboli qo'lida bor. Agar ata bular nima deydi? Biz overseas, Chinese. Biz acha chiqqan Xitoylar bilan buni yozib turibdi. Ata mumkin Xitoy qo'shinxona bu desa bu adamlar bizga biringlar desa bu olmaydi. Biz Pokistonlar ma yozib berdinglar. Biz overseas Chinese, ex-Chinese yozib berdinglarmi? Bu xatirada bo'ladi bu yerda. Biz o'ylayapmizki, bu yerda Uyg'urlarga kila vaqtda yaxshi bo'lmaydi. Biz jaq fikr qilyapmiz. Haqiqatan deganimiz ekan, bu numussizlar butun ma'lumotni elib olgandan keyin, yani bu bizning chet eldagi Xitoy fuqarolarimiz deblam xolig'ini qildi dema. Ha shu. Hali adamdan qo'l qo'ydi-da. Bu nima tomoq batalda qo'l qo'yib, hammada apollar bo'lar. Bir Uyg'ur qamida Pokistonda deganlik bu ammasa bo'lar Xitoylar. Ya tövbe ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kanda ya yani şu içimizden çıkan atılmış Uygur'umu
deyishni inson Pakistan'da hazır ya. Kızda bulup gitti hazır. Dünyada ne bardo kız ağırlar. Hiç kim ben modu o. Hatay diken ben birey. Ben Hatay kız basa Afrika'da ne boldu? Sri Lanka'da ne boldu? Özbek yani Kırgızistan ne boldu? Hemse ya tatvaldı. Bu hep yol rastasa bu tatvaldı. Ayten ki bu okap bu Uygur terörçi, bu çutonlar, bu Uygur terörçi, bu çutonlar, bu bunda bize zarar kıldı, bu yolga noksan bildi. Uza oynayıp bizlere taşlaydı. Bir vakit keledi bu. Ben Hazreti devletmen. Bu vakit keledi. Pakistan'da Uygurlar hazır bu gapni bizdeki ammayı jadval tulpadi. Lekin bir vakit keledi bular dedi ki bu Pakistan Uygurlar terörist. Hamsa Uygurlar terörist dedi bular. Xitoyning ishi shu. Buni ashqay terörist dedi bu. Umr terörist. Bu Xitoyning ishi bu. Uygurlar köserler, dopanı kedak mı terörist? Bu gap qiladi bular. Men dopanı hiç kirman. Bular köser mena. Men terörist. Bunu men qasab qilaman. Men shu dopak qilib hali yaqin boraman mechada. Har jig'il bo'lsa Pokistonda ichida men to'piq qilib aşağı chirbilman. Shu Pokistonda ichida Uyg'urlarga kelar vaqt xatiri bor. Yomon xatiri bor. Hey Allah. Hakikaten hamda Ömerxon efendim hamda siz bu Pakistan'dan bu vaziyetini hamda shundoq hiç sizlarga necha yil oldu biz bu şekilde suhbat qilib biraz ilgirlash yo'q. Mesela İmran Xon zaten o vaqtida tasqalti hamda payg'ambarga o'xshatayotgani Xi Jinpingni hozir qilmal o'ldiqini. Umu tushdi lekin o'zgarsimayin o'xshashlan bu kundan kunga vaziyatning ilgirlashayotganligini ko'ryapmiz. Ya men savol javob beraylik. Adam İmran Xon bizni yomon bir demedi. Gap chiqadi hamda yaxshi damlab Xitoyni hamda bu majburiy Pokistonniki. İmran Xon 4 yil alhamdulillah biz Uyg'urga zan bo'lmadi. Misha necha Uyg'urlar hozir men 18 Uyg'urlarni Turkiya Istanbulga soldim. Alhamdulillah. Hajdan burun bir oila chutoqlar az qolgan. Hozir alhamdulillah Istanbulda. Biz qo'lida kelgan misha Uyg'urlar chiqyapmiz. Lekin İmran Xonning vaqtida bizga bir michada bo'lmagan. Bizga misha idoralik odamlar, saqchilar, mishada jak Uyg'urlar pasport yo'qdi shu vaqtida. Gap qilmadi. Bu Nawaz Sharif bu hukumat kelgandan keyin bizga yana bisim so'radi. Buni bisim yo'qdi bizda. Bu burun bizga zan qilgan, bu Nawaz Sharif hukumat, bu Zardari hukumat, bu burun biz Uyg'urlar tutib bergan bular. Hozir bu shu yo'lda. Bu en yaqin xatar ekan. Lekin İmran Xon bizga hakikaten bizga zan qilmadi. Lekin payg'ambar degan gap chiqadi, og'zida biz gap qilmas. Lekin biz Uyg'urlarga hargiz bir odam biz ongni vaqtda tutib berdi. Lekin aşağıdan Uyg'urlarni chiqib akeldi ayollarni. Misha necha yuz Uyg'urlar ayollar kapola Pokistonga chiqadi. Bu İmran Xon chiqadi bu. Bu hukumat kelib chiqadi. Vatanı chiqadi, vatanni Uyg'urlar kelgan ya. Pakiston İmran Xon chiqadi bularni. Tushundim. Hamda bu Pokistondagi oldimizdagi vaziyatni qanday ko'ryapsiz hamda bu şekilde ahvol bunday bo'lsa hamda. Hem ayada butunlay setilib ketgan, Xitoyga setilib ketgan Uyg'ur maxluqlarni, jamiyatlarni qurib bu şekilde oldinlarni to'ssa. U yerda masalan Pokiston fuqarosi bo'lmagan xalqimiz bormi Uyg'urlarning qanchalik bor masalan? İqomat uni bilan bunday. Baba. Aşağı qilmasa ba, misha. Yani bir xatar ichi degan gapda ular unda olsa. Baba xatar ichida ba. Ben çok yo'lmanvat siz dedim ya men alhamdulillah pasport ba 18 aylana men Turkiyaga o'sib bo'ldim. Bu 5 yilda ichida alhamdulillah. Bu kelgusidagi qanday bir planingiz bor hamda u yerda xizmat nuqtasidan masalan bu Hamda men shu burun degan ki agarchi biz Xitoyni yomon demasak, misha yashasak bir gap yo'q. Hozircha bir gap yo'q. Lekin xapsamaydi. Tijorat yaxshi, hamsa yaxshi bo'ladi. Xitoyni yomon desak, bizga xatarlar bor hamda. Biz shu qilmaymiz. Lekin qalab biz gap qilyapmiz. Alloh taolo agar ko'rsa Alloh taolo biz Uyg'urlarga bir nima yaxshilik qilsa, bu Pokistonda yashagan Xitoyga chirmaymiz. Bu yo'l bor bizda. Lekin Alloh taolaning qo'lida biz shu duo qilyapmiz.
Uyg'urlarga rahmga duo qilmadim. Allah Uyg'urlar ham bira bu Pokistondagi chegara bizga eng yaxshi yaqin chegara bu. Bizga bu muhim chegara. Buni tashqariga bo'lmaydi. Mumkin Allah Taala bu bo'lsa, musulmon Pokiston nim bo'lsa, Xitoy bilan bir jilib qolsa, bu yo'lda bilan bir chirmatin inshaalloh. Allah Taala ishimda duo bizni qabul qilsa, bizga rahm qilsa, bu yo'l chiqadi inshaalloh. Biz shu o'ylaymiz. Allah Taala bu tilaymiz. To'g'ri, to'g'ri. Amin inshaalloh. Ko'p rahmat, Allah razı olsun. Başqa deydigan agarda ko'ngil so'zingiz, boshqa so'zlaringiz bo'lsa, shuni alsak, undan keyin tugatgan bo'lsak programma. Endi ben şu bizniki dünyadan bir hamsi Uyg'urlar tashkilotlardan bir yardım so'rash mumkinki agarchi biz mishanika munofiqlarniki rusumlarni mishanika munofiqning ismini mishanika munofiq aversichaniz aksaniz bularniki hamsi uvatpasoq bu dunyoni ichida bularga risvo qilsanglar bu 80% bizniki Müşahede bu Pakistan'da içinde biz yaxshi yaşayamiz, yaxshi iş kılamayız. Biz nima iş kılsak? Biz hukumatga iltimos qildik, biz hukumat bilan gap qildik, birlam hamsa bir faoliyat qildik, hamsa ish tugadi. O fil hukumat dediki qaranglar, men biz vaqtida biz sizlarga biz Pakistan hukumatiga biz iltimos qildik. Mishan istiqbol adın billah hamsa iltimos bula shu vaqtida İmran Xonga shu vaqtda bir az qildi. Az qilgandan keyin az kelib bu İmran Xon Xitoy konsulxonasi so'da bu nima bo'lyapti bizga har yerda bisib keladi bu xat keldi Pokiston Uyg'urlar bunday gap qildi degandan keyin darhol Xitoy konsulxonaga bular javob talab qildi. İmran Xonniki bu yoshlar bor. Javob talab qilgandan keyin bular nima qildi bu munofiqlar Xitoy bu munofiqlar sotib bularga pul berib mishada necha Uyg'urlarga Gilgitdan nereden Uygurlar akırıp dopak kötürüp ortana arak içip o sene bu aşağı bir şey bir palet kıldı. Bir çok palet kıldı bu bir zalda. Şunun içinde çok idareli adamlar harbine başlaka hemse keldi. Kâgındı ki bu Xitoy konsul başlaka bu Uygurlar agar bu Uygurlar zulüm bulmasa bu yaşadı mı? Bu ummatning propaganda yalg'on gap qiladi deb hamsa bizniki ish qilgan so'z qilyapti. Idolik adil manga ochilib bu Uyg'urlar nishi keldi. Nima ish keldi? 300 jak Uyg'urlar bordi aşağı. Bularga aşağı konsulxonasiga pul berdi, konsulxonasiga olib berdi, o konsulxona bizga ketdi deb bular har odamga biz 10 ming rupiy 10 ming rupiy jak pul Pokistonda. Shularga birimiz kilanglar degandan keyin Gilgitdan, Rawalpindidan, aslan qayerdan qilib borgandan keyin bekinga pul berdi. Asha resim tata video o'dab bular berdi. Bizniki hamsa ishim sifir bo'lib ketdi. Shu bizga bu yo'l to'sdi. Agar bu munofiqlar bo'lmasa, biz Pokistonda yaxshi ish qila olamiz. Haqiqatan bu siz deganingizdek bu munofiqlarniki qilgan barliq rezilliklarni bu Xitoy bilan buluşup kılıvatkan barlıq işleri dünyaya vaqtida aşkarlanishi kerak. Siz elbette bularniki u yerda qilayotgan hammasini bilib turgan ekan, ham bizga yetkazib bergan, ham boshqa dunyoning ham yerda har xil shaklda chiqish kerak deganingizdek, vaqtida ayblanish kerak bu qilayotgan qo'limizdan kelgan tashviqot orqali. Lekin hamda vicdan, g'ururini yo'qotgan maxluqlar hamda millati shu darajada ig'ir kunni ko'rayotsa, qarab biqing yani. Kichikkina bir manfaat uchun ta naminadan kelib, hech nimaga erishamay, Xitoyninki tashviqotiga, Xitoyninki nimasiga yolg'on tashviqotiga sayman bo'lib berib, uning keyindan hech nimaga erishamay ketdi. Sizningki haq qilayotgan ishlaringizni uni yo'q qilish uchun hükümetin oldida sizni qiyin ahvolga tushirib qo'yish uchun, ya'ni shu xalqimizni ishlatgan gap shu munofiqlarningki har doim butun millatimizga dunyoning narda bo'lsa, vatanning ichida shu ko'rayotgan fojialarimizning hammasi shu ichimizdan chiqqan munofiqlarning aktiv faoliyat qilishi bilan, bu tajovuzchilar bilan bir safda turishi bilan bo'lyapti haqiqatan. Yana mushchat aldimi? Hakikaten vicdan, gurur tilayimiz Allah şunun layık olan bolsa ola. Bulmasa, nimige layık olan bolsa şunu görüstüşüne tilayimiz Rabbimizden. Hakikaten içini çıkmasılar. Lekin onu aşkarlaş noktasından
Siz bizga vaqti-vaqtida yetkazib bering. Ularning qilgan pastkashliklarining hammasini vaqti-vaqtida oshkorlaymiz inshaalloh. Ko'pdan ko'p rahmat vaqtingizni chiqarib ziyoratimizni qabul qilganligingiz uchun. Alloh rozi bo'lsin. Va atidiki yana sizning ustingizdan arz qilganlik uchun atiganda saqchiga bor ekansiz. U ishlaringizni Rabbim oson qilsin. Xotirjam qilsin sizni inshaalloh. Amin, amin. Amin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qadrli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi suhbatimizni bu yerda oxirlashtirsak, anglab o'tdik. Haqiqatan qiyin bir ahvolda tajovuzchilar bir minut to'xtatmasdan bütün pastkashliklarni qilyotdi. Shuning uchun qo'limizdan kelgan barliq harakatni qilishimiz kerak. Biz harakat qilishga buyurildik. Natijasini Rabbim inshaalloh chiqarib beradi. Ümidsizlanmasdan va yoki davomli shunda ishda davomli chiqqan vaqtida yana eng diqqat qilgan masalalarning biri Ömer efendim deb o'tdi. 80% xalq yaxshi deb. Bu shunda atalmış bulup mu alim o bu deyilayotganlardan shunda bizni afsuslantiradigan ish, bayonot, so'z chiqqan vaqtida bilib bilmay islomga hujum qildigan, islom degan shunda, musulmon degan shunda deb musulmonlarga hujum qildigan bir ahvol, so'z, harakat chiqib qolmasin. Hergiz İslam'ın bu ulug' sha'niga, ulug'ligiga qilchilik bu nomussizlarniki qilgan. Bu va yoki har qanday boshqa birisininki qilgan jinoyati, xatoligi İslamimizning ulug'ligiga, sha'niga qilchilik tegizolmaydi. U faqat o'zining qanchalik maxluq ekanligini, shuni deganlar, so'zlaganlar, Xitoy tarafida turganlar o'zining qandaq kimning sepida turganligini, qandaq maxluq ekanligini, asli qandaq maxluq ekanligini mana bu shundaq paytlarda oshkorlaydi faqat. Va bu dunyo va oxiratda Allohning oldiga ko'tarib boradi bu amalini. Hargiz bu javobsiz qolmaydi. Mayli dunyoda bo'lsin va oxiratda bo'lsin. Shuning uchun ijtimoiy uchur vositalarida inkas yozgan vaqtida, so'z harakat qilgan vaqtimizda shundaq mezgillarda islomga, musulmonlarga til tekkizgan bundaq narsalardan hazar aylaylik. Çünkü o'zimizning iymoniga, o'zimizningki diniga ta'sir yetkazgan so'z harakatlar chiqib ketib qoldi. Çünkü biz musulmon dinimizdan her zaman, her daim faxrlanib turib yashashimiz kerak. Ba'zilarning qilgan jinoyatiga dinimizni, musulmonlarni ayblamasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bizni iymonda mustahkam qilsin va mujodilimizda, harakatlarimizda, qilayotgan barliq ishlarimizda mustahkam turishga nasib qilsin deymiz. Alloh umr bersa, yana bir qatimliq suhbatda ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.